Salom muxlislar. Ushbu videoda peshonaga nima uchun ajin tushishi va undan qanday xalos bo'lish yo'llari haqida keltirilgan. Ajinlar ichki hissiyotlarimizning yuzdagi ifodasidir. Ma'lumki, tabassum, achchiqlanish, qovoq uyush kabi mimik harakatlar ajinlarga yo'l ochadi. Yaqqol ko'zga tashlanadigani esa peshonadagi katta-kichik ariqchalardir. Xo'sh, undan tabiiy yo'l bilan xalos bo'lish chorasi bormi? Asabiylik ajin tushiradi. Yosh ulg'aygani sayin yuz terisining elastiklik xususiyati yo'qolib boradi va kollagen ishlab chiqarish kamayadi. Shu bois terida turli notekslar yuzaga keladi. Bu holatda vertikal ajinlardan ko'ra gorizontal chiziqlar ko'payishi nisbatan ko'proq kuzatiladi. Quyida ajinlarning yuzaga kelishi sabablariga to'xtalamiz. Birinchi, yuz mimikasini haddan tashqari ko'p va noto'g'ri ishga solinishi. Ikkinchi, chekish. Uchinchi, stress, emotsional beqarorlik, asabiylik. 4-chi, jismoniy zo'riqish. 5-chi, nosog'lom turmush tarzi. Organizmda vitamin va mineral moddalarning yetishmovchiligi. Ekologiya ta'siri. Mavsum o'zgarishlari. Sovuq va quruq ob-havo. Endi esa parvarishlaymiz. Yuzdagi ajinlardan xalos bo'lish chorasi ko'p. Xususan kosmetologiyada inyeksiya, botoks va bir qator jarrohlik usullari yordamida teri tarangligi tiklanmoqda. Ammo peshonadagi chiziqlarga qarshi kurashishda zamonaviy mo'jizalarga ko'p ham ishonib bo'lmaydi. Avvaliga uy sharoitida bajarilishi mumkin bo'lgan choralarni qo'llab ko'rish kerak. Birinchisi, kokos yog'i. Mazkur moy oziqlantiruvchi xususiyatga ega. Uning 2-3 tomchisi kifoya. Kokos yog'i bilan peshona sohasi yengil uqalansa, ajinlar yoziladi. Shuningdek, E vitaminiga boy yuz kremlari ham mushkulingizni oson qilishi mumkin. Ikkinchi, kislorod almashinuvi. Har tong va uyquga yotishdan oldin derazani ochingda, to'yib nafas oling. Uchinchisi, suv. Organizmdagi suyuqlik miqdori me'yoridan kamaymasligi uchun sutkasiga 1,5-2 litr suv ichish lozim. 4-chisi, ovqatlanish. Achchiq, sho'r va yog'li taomlarni kamroq yegan ma'qul. Taomnoma vitamin va mineral moddalar, antioksidantlarga boy mahsulotlardan tashkil topsin. Meva-sabzavotlar, barra ko'katlar, yog'siz go'sht ovqatlanish ratsionining asosini tashkil etishi lozim. E vitaminiga to'yingan o'simlik yog'i, tuxum, yong'oq, baliq va sut mahsulotlari, K darmon dorasiga boy karam, brokkoli, mol go'shti, ismaloq, S vitamini zaxirasiga mol namatak, qarag'at, apelsin, limon va boshqa sitrus mevalar ajinlarni kamaytirish barobarida yangilari paydo bo'lishining oldini oladi. 5-chisi, skrab. Haftada 2 marotaba yuz terisini skrab yordamida tozalab turing. Aylanma harakatlar terida qon aylanishini yaxshilaydi. Shu bilan birga o'lik hujayralarining ajralib chiqishini osonlashtiradi. Bu ajinlarning chuqurroq joylashuvidan himoya qiladi. 6-chi, krem. Uzum danagi qo'shilgan. Tarkibida alfa gidroksil moddasi bor. E va S vitaminiga to'yintirilgan yuz kremlari teri parvarishida juda muhim. 7-chisi, uyqu. 7-8 soat to'yib uxlang. Chunki tunda yuz terisi kollagen moddasini faol ishlab chiqaradi. Mashq qilamiz. Qoshlarni pastga tushiringda, shu holatda ikkisini bir-biriga yaqinlashtiring. So'ngra qoshlar ko'tariladi va bir-biridan uzoqlashtiriladi. Ushbu mashqni har kuni bir necha marotaba bajaring. Natijada esa mimik harakatlar ajin kelib chiqishining oldini oladi. Teri tonusi ortib, taranglashadi. Ko'zni yumingda ikki barmog'ingiz bilan qovoqlarni berkiting. So'ngra qoshlarni pastga tushiring. Qosh qovoq mushaklari yordamida qovoqlarni yuqoriga ko'tarishga urinib ko'ring. Ushbu mashq bajarilgani mahal qovoq va qoshlar o'rtasida qarama-qarshilik yuzaga keladi. Mashq 3 soniya davom etishi va 10 marotaba qaytarilishi lozim. Niqoblarga nima deysiz? Bir dona atalangan tuxum oqini yuzingizga surtib, qurishini kuting. So'ngra qog'oz salfetkani iliq suvda ho'llab, niqobni artib olasiz. Mazkur usul 2 oy davomida haftada 2 marotaba bajarilsa, peshonadagi ajinlar ancha kamayadi. Mana bu retsept uchun esa 4 tomchi limon sharbati va 2 osh qoshiq sut kerak bo'ladi. Masalliqlar aralashmasini peshona, shuningdek yuzdagi ajinlarga surtib, 20 daqiqa qoldirasiz. Shundan so'ng niqob iliq suvda chayib olinadi.